Salam aleykum, qadirli vatandaşlar. Problemler Rahman Rustam. Demek sen Petirburg'da, adaşmasam iki hafta oldun. Şopamız çıkandılar bizge. Instagram'a birinci video koyduk. Malum muhtarda Instagram'da pul yığılıbdı. Kimyoterapiya qilgan. Ha, birinci şu özü tanıştırın, kendisi özü tanıştırın. Assalamu aleyküm, vatandaşlar. İsmim Gülasal. Saratan kesalı bugün ben. Kayırdansız? Ben Xorazm'dan ben. Yok, siz neçede? Yaşım 35'te. 35'te. Parzantlarıyız? Parzantım yok. Yalqız ben. Şimdi turmuşka çıkan ben, doğru kemigen aile şarayet. Acıraşken ben. 2017 yılda kegen ben, uyucay kulağından deyip, St. Petersburg'a. Kegen ben işleşke, uyucay kulağından deyip. Ben şimdi keserliğimi bulup kaldım 2019 yılda. Salon krasatada işlerdim. Kim bulup? Manikür, pedikürde işlerdim, tırnağda kılardım. Kaçın bulup kaldınız ben şimdi? 19 yıl dekabr ayda sezip kaldım. Kattı bir nese keldi, doktorga boruşka korkardım. Keyin patmışkamdan, koltuğumdan ağır kelib uje şiş başladı. 3 yanvardan uje körünüşke başladım. Sırazı uzaya tüşkenimden op hıl rak değişti. Yani karayında rakken iki hılı bordu. Dabrak açısını, zlak açısını. Zlak açısını. Zlak açısını. Urgaçı hılı değişti de zlak açısını. Eğer yana bir hafta, iki hafta uzunge karamasan, o kattayıp uje hamma joyinge ketişi mümkün değişti. Uje hamma narsani qildim, ximiya olib boshladim. Birinchi ximiya organizmda shu sochlar to'kildi-da. Ximiya, ha, birinchi ximiyadan o'zi to'kilib boshladi. Sochim, qoshim, kipriklarim, hamma yog'im to'kilib boshladi. Krasni ximiya 4-ta oldim. Oq ximiyamdan o'zi xudo xolasa oxirgisi 16 iyulda bo'ladi. Kecha olib keldim. Sizlarni sharafatlaringiz bilan, yordamlaringiz bilan. Şu Instagram'a koyulgan videodan pul yığıldı. Ha, yığıldı. 22.600 rubl yığıldı. Pul yığıldı. Bu yığıldı. Kimyoterapiyaga ketdi. Kimyoterapiyamga yana qo'shilib nima bo'lib 38.800 to'ladim. Kimyoterapiya. Har oy olish kerakmi kimyoterapiyani? Har 21 kundan olaman. Ha, har 21 kunda. Har 21 kundan. Endi yana 16 iyulga bitta ximiya olaman. 8-chi ximiya ham bo'ladi. Keyin 3 haftadan keyin o'zi 21 kundan keyin polni yana analiz topshirib, o'zi 3ta operatsiya o'tkazaman. Hozir sizni organizmingizni tayyorlab kelishyapti operatsiyaga. Yoki prosta ximiya bilan? Ximiya bilan uni o'ldirib kelishyapti. Nima rakdi? Ha, ha. Keyin operatsiyadan keyin bular yana 1 yil davolanishimga nima bo'ladi? Tiklanishim uchun unga o'zim harakat qilaman. Uyimga klient olib, klientim keladi, ili ishimga dva через dva ishlab, shunday qilib o'zimni tiklab olaman. Shu prosta meni iltimosim odamlardan operatsiya bilan ximiyamga pul so'rayotgandi. Odamlardan so'rab qolaman, yordam qilinglar, agar qo'llaringizdan kelsa, qo'llaringizdan kelmasa duo qilinglar. Operatsiyaga necha pul dediz? Operatsiyaga 200 ming rubl deyishdi. 200 ming rubl bu nechta operatsiya? 210 ming dedi, shu 200 ming 3ta operatsiya. 3ta operatsiya. Birinchi ko'krakimni olib tashidilar, ikkinchi podmishkamni olib tashidilar, uchinchi keyin ko'krak qo'yishadi. 3ta operatsiya. 3ta operatsiya bitta ximiya. Shunday. Ha, yaqinlaringizchi menga opayzam telefon qilibdi. Opamlarim endi qarab turibdi, qo'lidan kelgancha hozir karantin bo'lib qolganiga hozir endi hozir ishlab boshlayaptilar. Endi kam-kamdan-da ular ham birdan qayerdan topib bo'ladi. Birdan endi topib bo'lmaydi-da opamlarim, dugonalarim, uyimda ota-onam bor, ota-onam endi chiqarib bilmaydi pul. Ota-onamga yordam berib o'tirgandim, akam bor, singlim bor, ular hammasi O'zbekistonda. O'zbekistonni sharoitini ham o'zingiz bilasiz. Qiyin bo'lib ketdi. Shunaqa. Kecha ximiya olib kelganimga asosda ham yaxshi bo'lmay, belimdan pasi ishlamaydi. Zo'rg'a yuryapman hozir.
dugonam yozdi, aytgandim, ovqatimni, choyimni berib ketdim, hozir keladi u yer. Dugonasiz. Opamlar ertalab ishga ketgandi. Shunaqa. Endi hozir yordam beraman deb yurgan odamlar ham ko'pdi. O'zingizni kartangiz, o'zingizni telefon raqamingizni qo'ysak bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Telefon raqamingizni qo'ysak bo'ladi. O'zlari yana telefon qilib kimdir xabar olishga keladi. Lekin siz Instagramga chiqardingiz, ko'p odam telefon qilib, hammasi hol-ahvol so'rashdi. Xorazmliklar, Samarqandlar, hamma telefon qildi, bir 20 ta odam telefon qildi. Singlim yosh ekansiz, yaxshi bo'lib ketasiz deb. O'ylamagandim bunaqa kasal bo'laman deb. Onkologiya bo'linmasiga borsam, hamma shu yerda deb o'ylaysiz. Yoshlar, o'rtacha odamlar, hamma shu yerda deb o'ylaysiz. Endi bu Xudoda bergan bir sinovda bu. Qiynalib ketdi. Kasallikdi. Ozgin edim, ximiya semirtirib yubordi. Ozgin qiz edim. 58-60 kilo edim. Hozir 78 kilo bo'lib ketdim. Ximiya organizmga yoqib, stabillashtirib yubordi-da. Hozir immunitetim tushgan, yemasangiz unda bo'lmaydi. Yaxshi kuchli yeb turish kerak. Kecha ximiya olib keldingiz-a? Videolarni yubordingiz. Ha, kecha ximiya oldim, video qiling deganga men video qildim sizga. Har borganimda 9 ta shunaqa ampula, 6 ta ampula, 7 ta ampula shunday qilib oladilar. Bu safar yeyishim kamaldi, organizm tortmayapti ovqat deganim uchun 5 ta ampula oldilar. Shunaqa dedilar, bilmayman. O'zing qiynalish shu faqat pul masalasida qiynalyapsiz. Puldan qiynalyapman. O'zim sol ertaga dapustim pul yig'ilsa operatsiyani ertaga qilsa bo'ladimi? Yo'q, 8-chi ximiyani olishim kerak. 8-chi ximiyadan keyin operatsiya bo'ladi. Yana 8-chi ximiya 20 kundan keyin. Ha, 21 kundan keyin 16 iyulga bo'ladi. Karta o'zingiz nomingizdami? Ha, o'zimni nomimda. Nima deb chiqadi agar tersa? Gulasa Sultanboy qizi Jumaniyozova. Telefon raqam o'zingizniki. Telefon raqamni privyazdingmi karta yo'q? Privyazdim. Privyazdim. Agar nima bo'lsa shu telefon raqamingizni ham qo'yamiz, kartani ham qo'yamiz. Endi kimdir qo'l xabar olmoqchi bo'lsa, kelsa bo'ladi. Ha. Telefonlashib. Xo'p. Xudo bo'lsa yaxshi bo'ladi. O'ylamang, his qilmang. Endi odamlar siz Instagramga chiqarganini odamlarni yozib qo'ydim, ko'rsatsangiz. Nima deb yozib qo'ydingiz? Otlarini 100 rubl deb, 500 rubl deb yozib qo'ydim. Hammanikini mana yozib qo'ydim. Hammanikini. Dilmurod, Temur 200 100 rubl. Bular nima bular? Ha, sizga tashaganlarni yozib qo'ydim, ishonchli bo'lsin deb. Ha, yo'q. Sizga Xudoy taolo endi ularga ham beryapti. Bizga bu narsalar kerak emas. Endi baribirda. Birovlar o'ylaydi boshqa nima deb aytadi. Shuni ko'rsatib bilsangiz, odamlar tashaganini, yordam qilganini katta rahmat, shunga ehson qildilar menga. Men bar ko'rsatib qo'yayim, masalan 16 iyul Rustam Rahmonov va Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Men hamma ismlar, odamlar yozib, nima uchun yozgansiz, men hayronman. Endi baribir ishonchli bo'lsin deymanda, kartamga tushib turgan pul. Rahmat katta hammadan. Birinchi ximiyamga yordam berdingizlar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Hech kim kasal bo'lmasin. Pul yuboramiz xudo bo'lsa. Do'stlar, qo'ldan kelguncha yordam beraylik. Ko'pchiligimiz-ku shu oz-oz puldan qilib yordam bersak, biz o'zimiz ham yordam beramiz, opa. O'zimiz ham xudo bo'lsa qolsa shu bo'lsangiz, o'zimiz. Qanaqangdir pul bor, ajratamiz. Ki xudo bo'lsa, do'stlar, qo'ldan kelguncha sizlar ham parishka qilib yordam berib olinglar. Bu kasallik endi kutmagan odamga kutmagan payt keladi. Chiqmang, o'ylamang, xudo xolasiga qo'yamiz. Xolasa. Operatsiyangizni ham qilamiz. Xudo xolasa. Ha,
hammasi yaxshi bo'ladi. Siqilmang faqat. Oson bo'lmaydi ekan bitta o'zingizga. Qani ishni yana ayol siz. To'rtta ximiyamni o'zim to'lab nima qilgandim, hech kimga muhtoj bo'lmagandim. Agar buni qilib sotsa yana miqilib qolmaganda so'ramasdim. Odamlardan yordam so'rab qolaman. İltimos, qo'llaringizdan kelsa yordam beringlar. Operasiyamga muhtojman. İltimos. Asqarmay o'pamas yaxshi bo'lam. Xudoga qo'ramiz, sakratsiyam qilamiz, xudoga. Bitta ximiya ham qoldi, shu operatsiyani o'tkazib olsam bu yo'q, bu yo'q. Ximiya bilan operatsiyangizga bilet 250 ming pul kerak emas. Shunaqa. Yaxshi. Qo'ramiz o'pa. Shu 250 lik bo'lgandan aytasiz, to'xtatasiz. Bo'ldi. Shunga ham shukr Xudoga. Xudo xolasa. Inshaalloh. Aziz vatandoshlar, hammalarga rahmat. Agar pul bilan yordam bera olmasanglar, shu video rolikda do'stlarga hadilitsa qilinglar. Yo'q, shunchaki like bosib fotolab, kommentariy yozsanglar, maqsadga muvofiq bo'lar. Hammalarga rahmat. Sizlar bilan Marhamon Rustam edim. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha xayr. Omon bo'ling.